Biz birinci sorumuz cevabı quyidagicha geçe bo'ladi. 26 ko'paytirilgan 11, ayrilgan 96 ni qiymatini topishimiz kerak. 26 ni 11 ga ko'paytirsak bizda 286 chiqadi. Undan 96 ni ayirsak 190 chiqadi va B javobimiz to'g'ri javob bo'ladi. Ikkinchi savolimizda, demak, idish yarimi bilan suv to'la turganda bu suvning og'irligi 7 kg. Demak, bu suvning o'zining og'irligi idishning og'irligini qo'shmaganimizda idishning o'zining og'irligi bo'sh idishning og'irligi 2 kg. Demak, yarim idish suvning og'irligi 7 kg bo'lsa, avval bir idish suvning og'irligini, ya'ni to'la bo'lgan idishning suvning og'irligini topamiz. Demak, suvning og'irligi 7 ni ko'paytiramiz 2 ga 14 kg bo'ladi. Idishning o'zining og'irligi 2 kg, 14 ga 2 ni qo'shsak 16 kg bo'ladi. A javobimiz to'g'ri javob bo'ladi. 3-chi savolimizda, demak, 8 hafta 3 kundan ayirsak 25 kunni, demak, qanday qiymat chiqadi? Demak, avval 8 hafta va 3 kunni kunga aylantirib olamiz. Demak, bir haftada 7 kun bo'lgani uchun 8 haftamiz 8 kar 7 56 kun bo'ladi. 3 kunni qo'shsak 59 kun bo'ladi. 59 kundan 25 kunni ayirsak, demak, 34 kun bo'ladi. 34 kunni haftaga aylantirmoqchi bo'lsak, bilamiz, demak, bir haftamiz 7 kundan iborat. 34 ni 7 ga bo'lamiz, 4 hafta bo'ladi. Qolgan 6 qoldig'imiz kun, 4 hafta yo 6 kun bo'ladi. A javobimiz to'g'ri javob bo'ladi. 4-chi savolimizda, demak, 3 ko'paytirilgan 10,000 qo'shilgan 7 ko'paytirilgan 1,000 qo'shilgan 1 ko'paytirilgan 100 qo'shilgan 4 ko'paytirilgan 100 qo'shilgan 8 ko'paytirilgan 1 ni qiymatini topishimiz kerak. 3 ko'paytirilgan 10,000, demak, 30,000 ga teng bo'ladi. 7 ko'paytirilgan 1,000 7,000, 1 ko'paytirilgan 100 100, 4 ko'paytirilgan 100 400 va qo'shilgan 8 ko'paytirilgan 1 bu 8 ni beradi va bularni hammasini qo'shadigan bo'lsak, 37,508 degan javobni olamiz. C javobimiz to'g'ri javob bo'ladi. 5-chi savolimizda, demak, 50 litr benzin qo'yish uchun 4 minut vaqt ketar ekan, 35 litr benzin qo'yish uchun qancha vaqt, demak, talab qilinadi? Demak, avval bu yerda 4 minutni avval sekundga aylantirib olamiz. 4 ni ko'paytiramiz 60 ga 240 sekund bo'ladi. Endi proporsiya tutamiz. 50 litr benzin qo'yish uchun 240 sekund vaqt ketsa, 35 litr benzin qo'yish uchun necha sekund vaqt ketadi? Demak, bunaqa shaklda ko'paytiriladi. 50 ni ko'paytiramiz x ga va 240 ni ko'paytiramiz 35 ga. Demak, bu yerda 35 ni 240 ga ko'paytirsak 8400 bo'ladi. Ko'paytirilgan 50 ni bo'lib 50 qilib o'tkazsak narigi tomonga 118 sekund bo'ladi yoki buni minutga aylantirsak 2048 sekund bo'ladi. D javobimiz to'g'ri javob bo'ladi. 6-chi savolimizda, demak, 2 xonali sonlar ichida, ya'ni 10 dan to 99 gacha raqamlari yig'indisi 7 ga teng bo'lgan sonlar nechta? Demak, raqamlarni yig'indisi 7 ga teng bo'lgan sonlar, bu masalan, birinchisi 16, ya'ni 16 sonni raqamlar yig'indisi 1 ga qo'shamiz 6 ni 7 ga teng bo'ladi. Demak, keyingi sonimiz 25, 2 ga 5 ni qo'shsak, buni ham raqamlar yig'indisi 7 ga teng. Demak, keyingisi 34, buni ham raqamlar yig'indisi 7 ga teng, keyingisi 43, 52, 61 va 70. Bularning hammasi raqamlar yig'indisi, demak, 7 ga teng. Ikki xonali sonlar ichida, demak, faqat 7 ta sonning raqamlar yig'indisi 7 ga teng bo'ladi. B javobimiz to'g'ri javob bo'ladi. 7-chi savolimizda, demak, 23 demak, 7-chi savolimizda 23 butun 1000 dan 29 soni, demak, quyidagi sonlardan qaysi biriga eng yaqin? Demak, bizda A javobda 23 bor, B javobda 23 butun 10 dan 5, C javobda 24 va D javobda 23 butun 100 dan 99. Endi 23 butun 1000 dan 29 dan 23 ni ayirsak, demak, 0 butun 1000 dan 29 ekan buni orasi, 23 bilan 23 butun 1000 dan 29 ni orasi. 23 butun 5 dan ayirsak 23 butun 1000 dan 29 ni, bu 0 butun 471 bo'ladi. Ya'ni 23 ga yaqinroq, chunki oralig'i kichikroq chiqyapti, ko'rishimiz mumkin. Va 24 bilan 23 butun 99 ni tekshirishimiz shart emas, chunki 23 butun 5 dan uzoqroq bo'lganligi sababli 24 va 23 butun 99 dan uzoqroq bo'lishi aniq. O'shaning uchun 23 degan javobni olamiz, ya'ni A javobimiz to'g'ri javob bo'ladi. 8-chi savolimizda, demak, quyidagicha 10 ta xaltacha bor va ularni ichiga turli xil, demak, sharikchalar solingan. Demak, birinchisiga 10 ta, keyingisiga 9 ta, 8 ta, 7 ta, 6 ta, 5 ta, 4 ta, 3 ta, 2 ta, 1. Shu tariqa, demak, sharikchalar solib chiqilgan. Endi har bitta bola 2 ta xaltachani oldi va bu tariqa Olim 5 ta sharikcha oldi, Sobir 7 ta, Latif 9 ta, Nodir 15 ta va qolganini Erkin oldi. Endi jami o'zi sharikchalar son topmoqchi bo'lsak, demak, bu hamma sonlar qo'shib chiqishimiz kerak, 10 dan to 1 gacha. Bularni yig'indisi topmoqchi bo'lsak, demak, hammasini qo'shib chiqsak 55 ga teng bo'ladi. Ya'ni 55 ta
sharikcha bor ekan hamma xaltalachalarni ichida. Endi bu 4 ta borada nechta sharikcha borligini topmoqchi bo'lsak, hammasini qo'shib chiqamiz. 5, 7, 9, 15 ni qo'shadigan bo'lsak 36. Demak 36 tani qolganini erkin olgan, ya'ni 55 dan 36 ni ayiramiz, 19 tasini erkin olgan. D javobimiz to'g'ri javob bo'ladi. 9-chi savolimizda, demak 2 ta erkak va 3 ta ayol kafega kirdi. Erkaklar kofe ichdi, ayollar limonad ichdi. Kofeni narxi demak 4000 so'm, limonad narxi 6000 so'm ekan. Endi 2 ta erkak demak 2 ta kofe ichgan, 4000 so'mdan 2 ta 4000 so'm 8000 so'm bo'ladi. Ayollar demak 3 ta ayol limonad ichgan 6000 so'mdan 3 x 6 18000 so'm bo'ladi. Demak ayollar erkaklardan qancha ko'proq pul to'lagan? 18000 dan 8000 ayiramiz, 10000 so'm ko'proq to'lagan bo'ladi. B javobimiz to'g'ri javob bo'ladi. 10-chi savolimizda, demak, bir kunda 8 soat ishlasa, bir haftada 6 kun ishlayapti. Demak, bir haftada 6 kun ishlasa, har bir kunda 8 soatdan, demak 6 x 8 48 soat ishlayapti bir haftada. Endi 2 haftada qancha ishlashini topishimiz uchun 48 ni ko'paytiramiz 2 ga, 96 soat bo'ladi. C javobimiz to'g'ri javob bo'ladi. 11-chi savolimizda, demak, Zohidda 23 ming so'm puli bor ekan, Alisher desa 15 ming so'm puli bor ekan. Endi Zohidning oyisi har kuni unga 1000 so'mdan pul beryapti, Alisherning oyisi har kuni unga 2000 so'mdan pul beryapti. Demak, Alisher har kuni ko'proq pul olyapti. Bu degani qachondir Zohidga demak pul tenglashadi. Endi demak, Alisher har kuni 2000 dan olyapti, ya'ni Zohiddan 1000 so'm ko'proq pul olyapti. Bu degani har kuni Zohidga puli 1000 so'm yaqinlashyapti, 1000 so'mdan. Endi u ikkalasining pullari orasidagi farq 23 ming 15 ming desak 8 ming. Bu degani 8 ta 1000 so'mlik pul jamg'arish kerak Alisher Zohidga yetib olish uchun. Demak, orasidagi farqni har kuni olayotgan, demak, puliga bo'lamiz, 8 ming 1000 so'mga bo'lamiz, 8 kun bo'ladi. Ya'ni A javobimiz to'g'ri javob bo'ladi. 12-chi savolimizda, demak, u qo'ldagi barcha pulga 3 ta daftar bilan 8 ta ruchka yoki 4 ta daftar bilan 6 ta ruchka sotib olish mumkin. Endi bu yerda e'tibor beradigan bo'lsak, bitta qo'shimcha, ya'ni bitta ko'proq daftar olmoqchi bo'lsa, ikkita kamroq ruchka olishga to'g'ri kelyapti. Bu degani ikkita ruchkaning narxi bitta daftar narxiga teng degani. Endi ikkita ruchkaning narxi bitta daftar narxiga teng bo'lsa, 8 ta ruchkaning narxi 8 ni 2 ga bo'lamiz, 4 ta daftar narxiga teng bo'ladi. Endi mana bu 8 ta ruchkaning o'rniga 4 ta daftar oladi, o'zining 3 ta daftari bilan jami 7 ta daftar olishi mumkin. B javobimiz to'g'ri javob bo'ladi. 13-chi savolda, demak, 4 va 5 orqali 54 hosil qilinyapti, 6 va 3 orqali 36, 1 va 9 orqali 91. Bu yerda e'tibor bersak, demak 4 bilan 5 ning o'rni almashtirilib, 2 xonali son hosil qilinyapti. 6 bilan 3 ni ham, demak, o'rni almashtirilib 2 xonali son, 1 bilan 9 ni ham xuddi shunday. Endi bu yerda 8 va 4 yordamida ikkalasi o'rnini almashtiramiz va 48 sonni hosil qilamiz. C javobimiz to'g'ri javob bo'ladi. 14-chi savolimizda esa, demak, u qog'ozni nechidir marta bukladi va bir marta qog'ozni teshish yordamida u qog'ozni ochganda 4 ta teshik paydo bo'ldi. Endi u qog'ozni necha marta buklagan? Endi e'tibor beradigan bo'lsak, har bir marta buklaganimizda, demak, bir marta teshganimizda teshiklar soni 2 marta ko'payadi. Chunki qog'ozni biz buklaganimizda uni qalinligi 2 marta oshadi. Endi qog'ozni, demak, bir marta yon tomondan buklaganimizda ikkitadan teshiklar ustma-ust tushadi. Va bir marta tepadan pastga qarab buklaganimizda qolgan ikkita teshikdan ustma ust tushib, to'rtta teshik, demak, bitta joyda to'planadi, mana shu joyda. Bu degani ikki marta buklab va bir marta teshish orqali biz ochganimizda to'rtta joyda teshgan bo'lamiz va ikki marta B javobimiz to'g'ri javob bo'ladi. 15-chi savolimizda, demak, soat 15:00 da soat mili va minut mili orasidagi burchak qanday burchak bo'ladi? Demak, 15:00 da bilamiz biz, soat strelkasi 3 ni ko'rsatib turadi, minut strelkasi 12 ni ko'rsatib turadi va bu quyidagicha to'g'ri burchak ostida turadi, ya'ni 90 gradusli burchak. 90 gradusli burchakni biz to'g'ri burchak deb ataymiz. Demak, B javobimiz to'g'ri javob bo'ladi. Hammamizga ma'lumki, prezident maktabiga kirish uchun 2 bosqichli imtihondan o'tiladi. Aynan mana shu imtihonning birinchi bosqichi matematika bo'limi bo'lib, 30 savoldan iborat. Aynan mana shu imtihonning birinchi bosqichiga tayyorlanish uchun O'rgatil sizga ushbu kitobni taklif etadi. Ushbu kitob Prezident maktabi birinchi bosqich namunaviy imtihon savollari bo'lib, 10 variant, 3 testdan iborat. Har bir variantning oxirida QR kod berilgan. Ushbu QR kodni skanerlangan holatda video yechimga ega bo'lishingiz mumkin bo'ladi. 16-chi savolimizda rebus berilgan. ABC 3 xonali son qo'shilgan BC 2 xonali son hosil bo'lyapti ADC 3 xonali son. Demak, bir xil harflar bir xil raqamlarni, har xil harflar har xil raqamlarni ifodalaydi. Endi, demak, biz
shunaqa bo'ladigan bo'lsa a plus b plus p c plus d ning eng kichik qiymatni topishimiz kerak. Bu degani a, b, c va d larning o'rniga iloji boricha kichikroq sonlarni olishimiz kerak. Va bu yerda ko'rishimiz mumkinki, c ga c ni qo'shsa yana c chiqyapti. Demak, o'ziga o'zini qo'shganimiz yana o'zi bilan tugaydigan son, bu faqat 0. Boshqa raqam yo'q. Demak, c 0 bo'lishi aniq. Demak, b ning o'rniga 1 qo'yishimiz ham mumkin, 2 qo'yishimiz ham mumkin. Demak, masalan, b ning o'rniga 2 qo'yadigan bo'lsak, a ning o'rniga 1 qo'yadigan bo'lsak, demak, d bu yerda o'z-o'zidan 2 ga 2 ni qo'shsak 4 chiqib keladi, ya'ni 120 qo'shilgan 20 teng 140. Endi bunda a plus b plus c plus d ni topadigan bo'lsak, ularni qo'shsak 7 chiqadi. Endi boshqacha bo'lishi mumkin. Masalan, c ning o'rniga 0 qo'yganimizda, endi b ning o'rniga 2 emas, b ning o'rniga 1 qo'yib, a ning o'rniga endi 2 ni qo'ya olmaymiz. Chunki a ning o'rniga 2 qo'yganimizda d bilan bir xil bo'lib qoladi. Chunki b ning o'rniga 1 qo'ydik, 1 ga 1 ni qo'shsak 2 chiqadi d. A bir xil bo'lib qolmasligi uchun a ning o'rniga 3 qo'yamiz. Ya'ni bu 310 qo'shilgan 10 teng 320 bo'ladi. Endi bu yerda a plus b plus c plus d ni topsak 6 chiqadi. Ya'ni 7 dan ko'ra 6 kichikroq bo'lgani uchun eng kichik qiymati 6 bo'ladi va b javobimiz to'g'ri javob bo'ladi. 17-chi savolimizda, demak, 3 taqsim 4 plus 5 taqsim 6. Keyin mana bu nimadir, qanaqadir amal qo'yishimiz kerak. Arifmetika amal qo'shish, ayirish, ko'paytirish yoki bo'lish bittasi. 3 taqsim 10 teng 1 chiqish kerak. Va e'tibor bersak, bu yerda qo'shish turadi, ayirishmi, ko'paytirishmi, bo'lishmi, istagan narsa tursa ham, demak, 3 taqsim 4 ni biz o'ng tomonga o'tkazmoqchi bo'lsak, tenglik to'g'ri bo'lishi uchun o'ng tomonga o'tganda minus bo'lib o'tadi, ya'ni 1 dan ayiramiz 3 taqsim 4 ni. Va bu yerda 5 taqsim 6 va 3 taqsim 10 teng 1 dan 3 taqsim 4 ni aytsak, 1 taqsim 4 bo'ladi. Endi 5 taqsim 6 va 3 taqsim 10 ni demak avval qo'shib ko'ramiz. Ikkalasini qo'shganimizda umumiy maxraj beramiz. Umumiy maxraj 30 bo'ladi. Demak, birinchi kassani surat maxrajini 5 ga, ikkinchisini 3 ga ko'paytiramiz. 25 taqsim 25 qo'shilgan 9 taqsim 30 bu 34 taqsim 30. 1 taqsim 4 ga teng emas. Demak, bu qo'shib bo'lmaydi. Endi 5 taqsim 6 dan 3 taqsim 3 taqsim 10 ni ayirib ko'ramiz. Demak, xuddi shuni umumiy maxraj bir xil bo'ladi. Endi 25 dan 9 ni ayiramiz. 16 taqsim 30. Bu ham 1 taqsim 4 ga teng emas. Endi ko'paytirib ko'ramiz. 5 taqsim 6 ko'paytirilgan 3 taqsim 10. Buni ko'paytirganimizda, demak, 5 bilan 10 qisqaradi. Ikkalasini ham 5 ga qisqartirsak bo'ladi. 5 ni 5 ga bo'lsak 1, 10 ni 5 ga bo'lsak 2. 6 va 3 ni ikkalasini ham 3 ga qisqartirsak bo'ladi. 3 ni 3 ga bo'lsak 1, 6 ni 3 ga bo'lsak 2. 1 taqsim 2 ko'paytirilgan 1 taqsim 2. 1 karra 1, 2 karra 2, 4. 1 taqsim 4 ga teng bo'lyapti. Demak, C javobimiz to'g'ri javob bo'lyapti. Ko'paytirish amalga qo'yilishi kerak. 18-chi savolimizda, demak, tenglama berilgan. 4x minus x plus 18 teng 33. 4x dan x ni ayirsak 3x bo'ladi. Teng. Qo'shilgan 18 tenglikni o'ng tomoniga ayrilgan 18 bo'lib o'tadi. Ya'ni 33 dan 18 ni ayiramiz. Bu 15 ga teng. 3 ko'paytirilgan x teng 15. X teng 15 ni 3 ga bo'lamiz. 5 ga teng bo'ladi. A javobimiz to'g'ri javob bo'ladi. 19-chi savolimizda, 1290 sonini ketma-ket 3 marta, demak, birin ketin orqasidan yozishimiz kerak. Ya'ni 1290, 1290, 1290 qilib. Bu uzun bitta son hosil bo'ladi. Ya'ni 129 milliard 12 million 901290 degan son. Va shu sonni 10 minglar xonasida qanday raqam turadi? Demak, e'tibor bersak, bu yerda 3ta 3ta qilib sinflarga ajrata olamiz avval va 290 birlar sinfi, 901 minglar sinfi va shu minglar sinfidan 1, demak, birlar xonasi va 0 o'nlar xonasi, ya'ni umumiy aytganda 10 minglar xonasida, demak, 0 raqami turadi va javobimiz to'g'ri javob bo'ladi. 20-chi savolimizda, demak, bu yerda 10 qo'shilgan 6, chiqqan songa 8 ni qo'shamiz, uni chiqqan sondan 6 ni ayiramiz va chiqqan songa yana 8 ni qo'shamiz va chiqqan sondan 10 ni aytsak, pandan orqasidagi son chiqish kerak va o'sha sonni topishimiz kerak. 10 ga 6 ni qo'shsak 16 bo'ladi, 8 ni qo'shsak 24, undan 6 ni aytsak 18. 18 ga 8 ni qo'shamiz 26 va 26 dan 10 ni aytsak 16 chiqadi. A javobimiz to'g'ri javob bo'ladi. 21-chi savolimizda aytilyaptiki, tekstlikda hech bir uchtasi bir to'g'ri chiqdi yotmaydigan 5 ta nuqta berilgan. Demak, quyidagi 5 ta nuqtadan hech qaysi uchtasi bitta to'g'ri chiqdi yotmaydi. Va shu 5 ta nuqtani har birini qolganlari bilan kesmalari bilan tutashtirsak, jami nechta kesma hosil bo'ladi? Endi e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda shunday holatda chizib, kesmalarning soni sanasagan bo'ladi yoki boshqacha usulda qilsagan bo'ladi. E'tibor bersak, birinchi nuqtadan qolgan 4 ta nuqtaga kesmalar chiqadi, ya'ni 1, 2, 3 va 4 ta kesma. Birinchi nuqtadan. Ikkinchi nuqtadan
bu birinchi nuqta bilan tutashib bo'lgan, chunki birinchi nuqtadan buni tutashtirdik. Endi bu qolgan 3 ta nuqta bilan tutashtirishimiz kerak. Ya'ni birinchi nuqtadan 4 ta kesma chiqdi, ikkinchisidan 3 ta kesma chiqdi. 3-chi nuqta birinchi va ikkinchi nuqtalar bilan tutashib bo'ldi. Bu 3-chi va 4-chi nuqtalar bilan 4-chi va 5-chi nuqtalar bilan kesish kerak. Ya'ni bundan faqat 2 ta dona kesma chiqadi. Demak, ko'rishimiz mumkin 2 ni. Va oxirgi, demak, nuqtadan 4-chi nuqtadan bu qolgan 3 ta nuqta bilan kesish bo'lgan, oxirgi bitta nuqta bilan kesishsa, bitta kesma chiqadi va oxirgi nuqta hamma nuqtalar bilan kesish bo'lgan, bundan chiqmaydi. Endi quyidagi sonni qo'shadigan bo'lsak, 10 chiqadi. C javobimiz to'g'ri javob bo'ladi. 22-chi savolimizda, demak, har 30 minutda 20 sekund orqada qolyapti soatimiz va 12:00 da soat to'g'ri bo'lsa, 18:00 ga borib, demak, soat nechini ko'rsatadi? O'sha buzuq soat, xato soatimiz nechini ko'rsatadi? 12:00 dan 18:00 gacha 6 soat bor. Buni minutga aylantirsak, 6 ni ko'paytiramiz 60 ga, 360 minut. Endi proporsiya tuzamiz. 30 minutda 20 sekundga kechiqgan soat 360 minutda qanchaga kechib qoladi? Demak, quyidagi usulni ko'paytiramiz. 360 ni 20 ga, 30 ni esa x ga. Va bu yerda 360 ni 20 ga ko'paytirsak 7200, 30 ni bo'lamiz 240 sekund. Buni minutga aylantirsak 60 ga bo'lamiz 4 minut. Ya'ni soat 18:00 da bizning xato soatimiz 4 minutga orqada qoladi. 18:00 dan 4 minut orqada qolsa 17:56 bo'ladi. A javobimiz to'g'ri javob bo'ladi. 23-chi savolimizda, demak, 154 sonining natural bo'luvchilari sonini topishimiz kerak. Ya'ni 154 sonida nechta natural bo'luvchi mavjud? O'shani topishimiz kerak. Buni, demak, barcha natural bo'luvchilarni yozib chiqib topsagan bo'ladi, lekin bizda osonroq usul bor. Demak, avval 154 ni tup ko'paytiruvchilarga ajratamiz. Quyidagi shaklda 154 ni 2 ga bo'lamiz, 77 bo'ladi. 77 ni 2 ga bo'linmaydi endi. 3 ga ham bo'linmaydi, 5 ga ham bo'linmaydi, 7 ga bo'lamiz, 11 chiqadi. 11 bu o'zi tup son, uni 11 ga bo'lamiz, 1 chiqadi. Ya'ni 154 bu teng 2 ning 1 darajasi, ko'paytirilgan 7 ning ham 1 darajasi va ko'paytirilgan 11 ning ham 1 darajasi. Va bu yerda endi natural bo'luvchilar sonini topishimiz uchun, demak, quyidagi tup ko'paytiruvchilarning darajalariga 1 ni qo'shib ko'paytiramiz. Ya'ni 2 ning darajasi 1, 1 ga 1 ni qo'shamiz, ko'paytiramiz. 7 ning darajasi ham 1, 1 ga 1 ni qo'shamiz. Ko'paytiramiz 11 ning darajasi ham 1, 1 ga 1 ni qo'shamiz, ko'paytiramiz. Uchalasini, demak, hisoblaymiz. 2, 2, 2 ko'paytirganimizda 8 chiqadi. D javobimiz to'g'ri javob bo'ladi. 24-chi savolda, demak, u mashina 3 soat 50 km soat tezlik bilan yurdi. Demak, masofani hisoblaydigan bo'lsak, 3 ni ko'paytiramiz 50 ga 150 km va 2 soat 65 km soat tezlik bilan yurdi. Masofasini hisoblasak, 2 ni ko'paytiramiz 65 ga 130 km. Jami, demak, 150 ga qo'shamiz 130 ni 280 km. Va biz o'rtacha tezligini topishimiz kerak. O'rtacha tezligini bilamiz, demak, o'rtacha tezligini topishimiz uchun biz mashina bosib o'tgan jami masofani u sarflagan jami vaqtga bo'lishimiz kerak. Demak, jami masofani topdik 280 km. Jami vaqt 3 soat 2 soatni qo'shamiz 5 soat, 280 ni 5 ga bo'lamiz. Demak, o'rtacha tezligi 56 km/soat bo'ladi. B javobimiz to'g'ri javob bo'ladi. 26-chi savolimizda, demak, 45 soni eng katta raqamdan necha marta katta? Eng katta raqam bu 9 va 45 son 9 dan necha marta katta? 45 bo'lamiz 9 ga 5 bo'ladi, ya'ni 5 marta katta bo'ladi. C javobimiz to'g'ri javob bo'ladi. 26-chi savolimizda, demak, 47 sonining eng kichik karralisini topishimiz kerak. Demak, karralisi degani 47 ga bo'linadigan sonlar degani. Demak, 47 ga bo'linadigan natural sonlar eng kichigi bu 47 dan o'zi 47 ga bo'linadi. Keyingisi, demak, 94, 141 va hokazo 47 qo'shilib ketaveradi. Endi bularning orasida eng kichigi bu 47 dan o'zi hisoblanadi va D javobimiz, demak, to'g'ri javob bo'ladi. 27-chi savolimizda, demak, quyidagicha to'g'ri-to'g'ri burchak berilgan va u kichik-kichik kvadratlarga bo'lingan va ulardan 5 tasi qoraga bo'yalgan, qolganlari oq. Bu degani 5 ta qora va 19 ta oq sharchalarimiz, kvadratchalarimiz bor. Endi oq kvadratchalarni nechtasini qoraga bo'yaganimizda qora kvadratchalar soni oq kvadratchalar sonidan 2 marta ko'p bo'ladi. Ya'ni 19 ta oq kvadratdan nechtadir kvadratni ayiramiz, o'sha bo'yaganlarimiz soni x bo'lsin va uni 5 ta qora kvadrat soniga qo'shamiz. Va hosil bo'lgan qora kvadratlar soni qolgan oq kvadratlar sonidan 2 marta ko'p bo'lishi kerak. Bu yerda tenglama tuzib olamiz.
5 qo'shilgan x, ya'ni hosil bo'lgan qora kvadratlar soni 19 ayrilgan x, ya'ni qolgan oq kvadratlar sonidan 2 marta ko'p bo'lishi kerak. 5 plus x teng 19 ko'paytiramiz 2 ga 38 minus x ko'paytiramiz 2 ga 2x. 2x chap tomonga o'tkazsak x plus plus 2x bo'ladi. Bu teng 38. 5 ni o'ng tomonga o'tkazsak minus 5 bo'lib o'tadi. X ga 2x ni qo'shamiz 3x teng 38 dan 5 ni ayiramiz 33. X teng 33 ni 3 ga bo'lamiz 11 bo'ladi. Ya'ni C javobimiz to'g'ri javob bo'ladi. 29-savolimizda 17 tonna yo 20 sentner necha sentnerga teng? Demak, 1 tonna 10 sentnerga teng, 17 tonnamiz, demak, 10 ni ko'paytiramiz 17 ga 170 sentnerga teng bo'ladi. Endi 170 ga qo'shamiz 20 ni, 190 sentner bo'ladi. B javobimiz to'g'ri javob bo'ladi. 29-savolimizda to'g'ri to'rtburchakli piramidaning nechta qirrasi bor? Demak, e'tibor beramiz, to'g'ri to'rtburchakli piramidaning asosi to'g'ri to'rtburchak bo'ladi. Va yuqorida bitta nuqtaga qarab har bitta to'rtburchakning uchidan kesmalar chiqadi va quyidagi piramida shaklidagi shakl. Endi e'tibor berilgan bo'lsak, buni qirralari asosida to'rtta qirrasi bor, chunki to'rt to'rtburchak va har bitta burchagidan bittadan yana qirra chiqqani uchun yana to'rtta qirra chiqqan, umumiy 8 ta qirraga ega. Ya'ni A javobimiz to'g'ri javob bo'ladi. 30-savolimizda endi quyidagi 4 ta sondan qaysi biri 6 ga bo'linadi? Demak, 6 ga bo'linish qoidasi bor bizda. Biror bir son 6 ga bo'linish uchun u son ham 2 ga ham 3 ga bo'linish kerak. Demak, 2 ga bo'linish uchun u son juft son bo'lish kerak, ya'ni u sonni oxirgi raqami 0, 2, 4, 6, 8 shulardan biri bilan tugashi kerak. 3 ga bo'linish uchun bu sonning raqamlari yig'indisi 3 ga bo'linish kerak. Demak, birinchi 4060 2 ga bo'linadi, oxirgi raqami 0. Lekin 3 ga bo'linmaydi, chunki buni raqamlar yig'indisi 10 ga teng, 13 ga bo'linmaydi. Demak, bu son 6 ga bo'linmaydi. B javobimizda. Demak, 1203 2 ga bo'linmaydi, chunki oxirgi raqami toq va shundan foydalanib biz 6 ga bo'linmasligini keltirib chiqaramiz. Demak, B javobim to'g'ri kelmaydi. C javobimizda 1839 ham 2 ga bo'linmaydi, chunki oxirgi raqami toq raqam. Demak, bu 6 ga ham bo'linmaydi. Va D javobimiz 1506 2 ga bo'linadi, oxirgi raqami juft raqam. 3 ga ham bo'linadi, chunki buni raqamlar yig'indisini hisoblasak 12 ga chiqadi. 12 3 ga bo'lingani uchun 3 ga ham bo'linadi. Demak, 1506 2 ga ham bo'linyapti, 3 ga ham bo'linyapti. Demak, bu 6 ga ham bo'linadi. D javobimiz, demak, to'g'ri javob bo'ladi. Orbital jamoasi Prezident maktabining 2-chi bosqich imtihoniga tayyorgarlik ko'rayotganlar uchun yangi kitobni ishlab chiqdi. Ushbu kitob ingliz tili, matematika, tanqidiy fikrlash va muammoni hal qilish fanlarini o'z ichiga olib, 800 ta test, 10 ta variantdan iborat bo'ladi. Savollarning javobini kitobda keltirilgan maxsus QR havolalar orqali topishingiz mumkin bo'ladi. Prezident maktabining 2-chi bosqich imtihoniga tayyorgarlik ko'rayotganlarga omad tilaymiz.